Assalomu alaykum. Gullarimiz baliqxonasi, xudo xohlasa, baliqxonani narxlari bilan sizlarni tanishtiramiz. Nasib etsa. Assalomu alaykumlar. Gullarimiz baliqlari, gullarimiz baliqxonasi. Baliqlar bu yerda yo'q. Videoga tushirsak bo'ladimi? Qarshi emaspisiz YouTube'ga? Bulanchadan ekan? 38 mingdan ha? Так. Bular nima qarasizlar? Бағасы білмесе, точно азыр егесі жоқ та ол. Bu yoqdan sozonlar o'xshaydi. Ha. Oqshom bunda bor edi bular. Bularcha 47 mi? Егесі бар, evde yok. Ha, Yesavitda yaxshi. Yesavitga chiqibdi ekan mana. Bu yoqda bor mana. Nu, oq baliqmi? Men taylar bor mana. Baholari bilan tanishtira olmadik, lekin afsuski baholari bilan tanishtirib bilmadim. Sen uzoqroq nechi? Gullarimiz baliqxonasiga keldik. Afsuski egalari yo'q. Baliqlar narxlari bilan tanishtira olmadik. Keyingi videolarimizda xudo xohlasa tanishtirishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Like bosib, kommentariy yozish esdan chiqmasin. Uskom To'y kanali sizlar bilan bo'ldi. Sog' bo'linglar, kuzatishda davom etinglar.